Мухаммед, саламатсызбы? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xo'sh kelibsiz Qirg'izistonga. Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Mana biz Qirg'iziston shahriga, Bishkek shahriga yetib keldik. Almazbay atani qo'ralariga, saroylariga Alloh rozi bo'lsin. Juda go'zal saroy. Manda o'zimda bir впечатление boshqacha. Ko'rsanglar, saroyda tozaligiga, yozuvlariga, bannerlarga ahamiyat bersanglar, toza saroy. И qo'ylarni nomi shu kirganimda "Oltin qo'ylar" deb yozilgan ekan. Bekorga "Oltin qo'ylar" deb nom atab qo'yishmagandir. Shu arashanni цвет idan, shu rangidan olib "Oltin qo'ylar" deb qo'yishgan mani fikrim bo'yicha. Lekin saroyga man shu o'zim bahom beraman. Qirg'iziston bo'yicha yaxshi, ozoda, tozaligiga 10 baho. Bunaqa saroylar ko'p ko'rganman. Qirg'izistonda kundan kunga o'sish bor. Bu seleksiya sohasida o'ta ilg'or texnologiyalar qo'llanmoqda. Mana hozir suv ko'rsatdik. Suvni ichida, masalan, muzlab qolmasligi uchun yer tubidan olib kelingan suv, suvni ochsangiz, ichiga spiral qo'yilgan qishda muzlamasligi uchun. Lekin gap yo'q. O'zim aytadi-ku, shu o'zimizni gap. Arashan bu oddiygina порода emas, bu arashan yuqori sifat darajasi deganda, bu qo'rani ham yuqori sifat darajasiligiga amin bo'ldim o'zim. Bu chorva sohasida o'zim 4 yil yuraman, shu Qirg'izistonga kelib yuraman. 4 yildan beri o'sish hozirga qaraganda yer bilan osmonchalik go'zal. Alloh rozi bo'lsin, go'zal, hamma yoq. Arashan. Анан айтсаңыз, бүгүн биздин короодон кайсы баягы койлордун өзгөчө мындай эсиңизде калды сиздин? Xo'p, qo'ylar bo'yicha ona qo'ylar bo'lsa, shu Doniyor akamizni qo'rasidan chiqqan qo'ylar yoqdi menga. Bir-biridan go'zal, Ramis Jumaboyev. Bir-biridan go'zal hammasi. Buni ajratib qo'yib, yo qanday deydi, et bilan tirnoq kabi qadrlik. Etdan tirnoqni ajratib bo'lmagan sari bir-biridan ajratib bo'lmaydi. Chunki bir-biridan sifat darajasi yuqori darajada. Көп жылдан бери жүрөсүз да бул дүйнөдө дейинчи. Койлордун багылышы боюнча мындай салмактары жакшы эле каралып атыптырбы бул жерде? Albatta, bu yoqda hozir holati bolasini boqmoqda, o'zini qo'ylarida qo'zilari bor. Qo'zilarga nisbatan eti yaxshi, boqilishi yaxshi darajada, o'zi sifati o'zi ko'rinib bilinib turibdi. Qonnalari ichiga kirmagan, yaxshi holati, go'zal. Bu qo'ylar o'zi arashan qo'ylar, bu oddiy порода emas, yuqori sifat darajasini yana aytib o'tib ketaman. Nimaga desangiz, oddiy o'zimizni jaydari, ana Qirg'iziston qo'ylari, o'zbeklar, O'zbekistondagi o'zimizni qo'ylardan, jaydari kichik qo'ylardan o'zbek порода si, qirg'iz порода si deb qo'yadi, ajralib turadi. Bu уже качество, порода уже sifat darajasi yuqori. Hozir mana kirdik, Melburg degan qo'chqorni ham ko'rdik. Sifati yaxshi, kastaklari, eti, suvayi. Birinchi o'rinda bizda shu et. Etga olsak, salmog'i, og'irligi. Og'irligi yuqori darajada bu arashanlar. Hozirgi kunda shu rekord darajada 231 kilogrammda, 231 kilogramm deydi. Quvonch Mixtibayevni qo'ralaridan chiqqan Million degan qo'chqor rekord darajasida turibdi. Guinness rekordlariga kiritilgan. Lekin ta'riflashga til ojiz, go'zal. Биздин койлордун багылып жатканына 1ден 10го чейинки баа болсо, кайсы бааны берет элеңиз? Hozir bu holatiga man 1dan 10gacha bo'lsa 8 bahoni berardim. 8 baho ham yaxshi baho. Holatiga, yungi tozaligiga, boqilish jihatidan ozib ketmagan. Qo'zisi bor, ozib ketmagan. Go'zal. Arashanda bitta faktini, o'zimga yoqadigan jihatini aytaman. Qo'zisi mana emyotadida, qo'zisi enasini emadi. Qo'zi tug'ilgandan keyin emganda o'sha 3 kunlik qo'zi oddiy qo'ylarda men kuzatganman. Простой buni jo'naki qo'y deydi. Jo'naki qo'ylarda 3 kunlik qo'zi просто молоко ichadida, sut emadi. Ha, bularda ham emadi, ham уже jem yeyishni, cho'p yeyishni boshlaydi. O'shani jihati menga yoqadi. Keyin bularni yaxshilik tomoni odamdan cho'chimaydi. Qochib ketmaydi-da. Delfinga o'xshagan odam bilan do'st bo'ladi. Yaxshi jihatlari bor bu arashan qo'ylar. Keyin go'zalligi ham bir boshqa. Ko'rsanglar, eksteryeri, mana suvaylari, quloqlari joylashuvi, горбонос ligi ham bir go'zal. Endi nima deydi? Bu порода go'zal порода chiqdi-da, shu "Oltin qo'ylar" deb aytdinglar o'zinglar. Shunga nomiga jismi mosda. Арашан койду эмнеге жактырып калгансыз? Arashan qo'yini aytdimu, shu yoqtirishim sababi birinchi o'rinda go'zalligi, suluvligi. Ikkinchi o'rindan salmog'i, og'irligi. Uchinchi o'rinda shu tez cho'ng'ayadi, tez o'sadi, tez produksiya tez tayyor bo'ladida. Etga olib qarasangiz ham, hozir etga emas, u hozir порода ga ketyapti. Borib borib bu ham et bo'lishi kerak. Etga kelganda o'sha produksiya tayyor bo'ladi, tezroq tayyor bo'ladi. Vaqtingizdan yutasiz и mehnatingizdan yutasizda. Hozirgi kunda aytganingizda, sizga aytib o'tib ketsam bitta narsani. Mana, Arashandan boshqa jo'naka qo'y boqsangiz, 300 bosh boqasiz, qaramaysiz. Unga siz veterinariya yo'llaysiz, ko'p xarajat qilasiz, расход много. Arashan qo'ylariga kam qaramaysiz, lekin qimmat turadi, lekin sifati ham, sotsangiz daromadi yaxshi keladi. Бир суроо: сиз ушул арашан койлордун баасы баягы кымбат эмеспи? Мындай өзүңүз союп жеп көрдүңүз беле? Man o'zim yeb ko'rganimda ayirmasi bor. Go'shti, etni ta'mida, вкус ida ayirmasi bor. O'zim so'yib yeb ko'rganman. Ne tomoni desangiz, arashanda ayirmasi jo'naka qo'ydan usti, etni usti may bo'lib ketadi. Arashanda et sof et bo'ladi, may kam bo'ladida, ozroq bo'ladi may и вкус i boshqacha. Анан өтө чарчаган учурдачы ошо арашан койлорду карап эс алган учурларыңыз болобу? Ha, shu uyga kirganimda o'zim ham 30 bosh qaramayman, uyda seleksiya qilaman. Kirganda, charchaganda bunday kelib, jim solib berib, cho'p solib berib, shu stresslardan, depressiyalardan chiqib, kuzatib o'tiramizda.